Diska desa bo'ladi. Lekin gap diskada emas. Gap qilingan aligaponda. Xonoboddagi joyimizda, xonadonimizda ish faoliyatlari davom etyapti. Penalarni septirdik, alikepon montajlari bo'lyapti, сборка bo'lyapti. Nimani сборка si? Hammaga qiziq. Patnis. Mana bu narsani сборка si bo'lyapti. Mana shunaqa holatda bittalab kesib, bittalab yig'ib chiqilinadigan narsa. Bunaqa detallardan juda ko'p. Bu chetinik, atrofinik. Bolalar karkasi berishyapti bu yoqda. Atroflari aylangan, buni ham detallari kelgan mana. Bir necha yuzta. Murojaat qilishni bilasan, kimga murojaat qilishni? Bemalol o'sha nomerlardamiz.